Xayrli kech, Nodirbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Barazga shukr. Fayzli, quvonchli kunlarda bezovta qilib qo'ymadimi sizni? Yo'q. Juda yaxshi. O'zim tanishtirib o'taman avvalambor. Quvonchli kun tabriklari loyihasi. Ushbu loyiha suxandoni Chehroza bilan suhbatdasiz. Bugungi ayyomlar tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin, Nodirbek, tabriklaymiz. Rahmat. Qarshilab olayotgan yoshingizga Robbim ko'p bora yoshlarni qo'shsin, hamisha elning eng oldi bo'ling, yigit pirlari qo'llasin, omadingiz hamisha siz bilan bo'lsin. Nodirbek, umringiz uzoq bo'lsin. Bugun an'anaviy savolimizni sizga ham berib o'tamiz. Sizni biz orqali kimlar tabriklayotgan bo'lishlari mumkin? Taxmin qilib ko'ramizmi? Onaxon bo'lsa kerak. Onaxon, onajonim albatta. To'g'rimi? Boriga shukr. Bundan 20 yil avval sizni dunyoga keltirgan, bu dunyo yo'riq yuzini ko'rishdagi asli sababkoringiz onajoningiz yo'lamoqdalar, Yulduzxon opamiz hamda dadajoningiz Nazirjon hoji akamiz hamda bujoningiz Qanoatxon hoji onamiz, xolajoningiz Muxtasarxon opa, tog'angiz O'tkirbek akamiz nomlaridan ham qabul qilasiz. Rahmat, unchalik e'tiboringizni Arzisiz, qadrlisiz. Rahmat, unchalik nafaqa qilganim uchun xursand bo'ldim. Joningiz omon bo'lsa, hali xursand qilishda davom etamiz. Chiroyligina tilaklari bor ekan, onajoningizni o'qib eshittirsam maylimi? Xo'p. Tashakkur. Marhamat, qabul qilasiz. Assalomu alaykum, suyukli o'g'lim. Qaddi viqorim. Bugun sening hayotingdagi yana bir go'zal va qutlug' sahifa ochilgan kun. Ushbu muborak ayyomda qalbimizdagi barcha tilaklarimiz sen uchun armug'on bo'lsin. Qarshilab olayotgan 20 yoshing qutlug' bo'lsin. Seni borliging hayotimizni nurafshon qiladi. Sendagi samimiylik hamisha bizni quvontiradi. Ushbu qutlug' yoshingda qalbingdagi eng pokiza niyatlaring ijobat bo'lishligini tilayman. Alloh taolo bosgan har bir qadamlaring uchun xayrli, barakatli hamda savobli qilsin. Seni yuragingdagi iymon nurini aslo so'ndirmasin. Jismingga sog'lik, qalbingga xotirjamlik ato etsin. Dunyodagi barcha samimiy tilaklar, halol rizq, go'zal baxt senga yor bo'lsin. Ota-onang bo'lib shu tilaklarni tilay olamiz faqat. Borligi baxtim bo'lgan mehribongina. Umring davomida Robbimning buyruqlariga sodiq, qalbi ismon nurlari bilan to'lgan bandalardan bo'lgin. Yuzingdagi iymon nurlari so'lmasin. Baxtimizga hamisha salomat bo'lgin. Qalbingda Allohga bo'lgan sevging, sadoqating abadiy bo'lsin. Muhtojlarga u ihson qiladigan darajada saxiy boylardan bo'lgin. Qur'onni yod olgan qori bo'lgin. Masjidlarda ovozlaring yangrasin jon bola. Senga hamisha ishonamiz. Seni juda ham yaxshi ko'ramiz. Tavallud kuning muborak bo'lsin. Anqoning urug'i menga qarindosh, dard to'lib ketganda topilmas sirdosh. Nokast, nomardlarga hech egmasin bosh, bolamning omadini bergin Xudoyim. Bir o'zi 10 tani o'rnini bossin, duch kelgan alamning bo'ynidan ossin, doimo eng yaxshi kunlarni ko'rsin, bolamning omadini bergin Xudoyim. Qarisam hol so'rab yo'qlab kelguvchim, qadrimni har nedan ustun bo'lguvchim, qarisam hol so'rab yo'qlab kelguvchim, bolamning omadin bergin Xudoyim deya o'zlarining samimiy tilaklarini yo'llabdilar. Unchalik qildilarligicha onamlardan boringiz shu unchalik dardilar bo'lsa qildi. Albatta. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Siz ham hamisha salomat bo'ling. Nodirbek, shu o'rinda bitta savol bersam maylimi? Xo'p, mayli, bering. Hayotda orzularingiz ko'p albatta, to'g'rimi? To'g'ri. Orzularingiz ichida onangiz bilan bog'liq bo'lgan orzularingiz ayta olasizmi? Orzuni hammasi onaxon bilan bog'liq. Voy, mashalloh. Juda ham chiroyli javob. Baxtli bo'lsa, nima bo'lsa ham onam bilan bo'lsa. Nimaiki duo qilib tursa, Xudo xohlasa yaxshi hayot kechirib, onaxon bilan yaxshi yo'lda yashab, aytganini qilib, yaxshi farzand bo'lish shu.
haj ziyoratlarga yubormoqlik. Ha, birga boramiz deganmiz, niyat qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa. Maqsadlaringiz. Kelin bilan chalamiz, birga boramiz deb. Xudo xohlasa bu kunlarga yetishsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Sizni juda yaxshi ko'rar ekanlar, suyangan tog'im, ishonganim, ko'zimning oqu qarosi deya bir go'zal tarzda ta'riflaringizni berdilar. Onajoningizdan Alloh rozi bo'lsin. Bu dunyoning hamma onasi baxtli bo'lsin. Rahmatli shunchalik qilamiz. Qo'lingizga shukur qilaman. Ishlarga rivoj. Rahmat. Inshaalloh kelasi tavallud kunlarida Allohning uylarida, Makka va Madinalarda chiroyli ibodatlarda bo'lganingizda qo'ng'iroqni amalga oshirmoqligimiz nasib qilsin. Amin. Salomat bo'ling. Hayot rahmat. Xo'p bo'ladi.